Temir yok ekan bunda, hurmatli yurttaşlar. Faqatgina buqamiz juda xavfli ekan. Susishga moyilligi bor, odamlarni susib, tan jarohat yetkazishi mumkin. Shunga endi aktivist tomonidan bu buqaga odamlarni ogohlantirish maqsadida xavfli, ya'ni suzadigan deb odamlarni susib ketuvchi bo'lgan ana shu jetonimizni yopishtiramiz, hurmatli yurttaşlar. Sababi bu buqani yonida egasi yo'q ekan. Ushbu bizni jetonimiz bilan ogohlantiruvchi bo'lib hisoblanadi. Diqqat bilan qarab boramiz. Mana hurmatli yurttaşlar. Bu mol tam molxonaga yetib borguncha mana shu belgi turish kerak. Hurmatli obunachilar, mana Arqon bozoriga ham keldik. O'tgan safar bu yerda reyd qilganmiz. Mana o'sha yigit o'tgan safar ogohlantirish berib ketganmiz. Mana hali ham hech qaysi arqonlarda yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan. Hurmatli yurttaşlar, sababi yaroqlilik muddati siz ogohlantirish bergandek, aka? Yaroqlilik muddati nimadan kerak bo'ladi? Masalan, yozda yoki kuz oylarida ham tashqariga, dalalarga otlarni, mollarni boylashingiz mumkin. Shunda bu yerda tarkibi bo'lish kerak. Tarkibida yaroqlilik muddatida bu volaknodanmi, sintetikdanmi, nimadan paydo bo'lgan masalan? Yomg'ir payti mol bog'lasa bo'ladimi bunga? Yoki mashina tortsa bo'ladimi, yo'qmi? Shu narsalar bo'yicha. Eshityapsizmi meni? Bu yoqqa. O'tgan safar sizga ma'muriy bayonnoma tuzgandi, 67 moddani buzganingiz bo'yicha ma'mura kortaga tushib sizga yordam berganda o'shanda voyaga yetmagan deb. Endi aka qarang. Buni qaysidir mijoz kelsa, aka sigirgami, eshakkami, buqagami deb obязательно so'rang. Sababi, masalan, mana shu arqoningizda vazni 500 kilodan og'ir bo'lgan buqani bog'lasa, uzilib ketib odamlarga tan jarohati yetkazishi mumkin. Kecha mana Qashqadaryodagi bo'lgan mobozordagi voqeani ko'rdingiz-a? Xuddi mana shu arqon bilan 600 kilolik buqani bog'lagan aka. 11 kishi jarohat olgan. Mana Qashqadaryo bozorida 11 kishi jarohat olgan. O'shaning uchun bu narsalarni sizdan mijoz kelgan, iste'molchi kelib so'raganda so'rash kerak. Nima deb so'raysiz endi? Kim aloqa so'rasiz birovsizdan? Molga ham qo'yganmi deb so'raymiz endi. Yo, molga ham qo'ygan emas, buqagami, otgami deb mana ko'pchilik kuzatadi hozir sizni. Tushayapsizmi? Ha, men qo'ygan ham so'rashadi, molga ham so'rashadi. Ha, shu narsaga ogoh bo'linglar, rosa jonga tegdi aka mana shunaqa narsalar bizga. Kunniga jalbalar tushib, kecha mana Qashqadaryoda bo'lganini ko'rdingiz. Buqa uzilib ketib 11 kishiga tan jarohati yetkazgan. 12 taga. 12 tagami? 12 taga mana. 9 chala nechta narsa? Bildingizmi? Ama qancha so'rayapsiz qo'ylarga? 26 2 600 mingdan da. Hurmatli obunachilar, mana Qurbon hayiti yaqinlashyapti. Diqqat bilan qarab olamiz, hurmatli obunachilar. Mana bunday qulog'ida eni bor qo'ylar, hurmatli obunachilar. Iloji boricha Qurbon hayitiga buni olmaslikka harakat qilamiz. Hozir bizdan musulmonlar idorasidan xabar qilishdi. Mana qulog'i butun qo'ylar. Ikkilanmasdan bemalol Qurbon hayitiga inshaalloh xarid qilsanglar bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, mana qulog'ida eni bor qo'ylarni hammasini rasmiylashtirib, hammasini alohida-alohida tarkibda qilib bozor hududidan chiqartirib yuboryapmiz. Qurbon hayitiga ehtiyot bo'lamiz, qulog'ida eni bor qo'ylarni.